Uchtali набор so'ragan akalarimizga bu safar uchtali набор ni boshqachasini olib kelib qo'ydik. Xo'p, bu safar bolgarka akkumulyatorli 5 щеточный bo'ladi hammasi, шуруповой, gaykavirt. Gaykavirtimiz 400 Nm-li, шуруповой imiz 66 Nm-li, bolgarkamiz bo'lsa 1000 Nm-li. Bularni komplektida, xo'p, bolgarkani o'zini защитный ruchkasi, disk ключ lari va disklari bor. Akkumulyator зарядный, akkumulyator 4 amperlidan ikkita bo'ladi. Gaykavirtni головка lari va шуруповой imizni насадка сверло lari bor. Шуруповой imiz молотой li. Hozir bilan ishlatib ko'rsatib beramiz. Bu набор imiz 132 dollar qilib beramiz. Qiziqqanlar uchun nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Manzil Farg'ona shahar.